2:19, 2:18 ning juma mava gabar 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 gaz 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 gazliq mashina satmamsiz siz Gabar apandim deb nurg'un dehqon akalarimiz telefon qilgan bo'ldi. Gazliqnimi setyapmiz, to'kliqnimi setyapmiz, davibanimi setyapmiz. Mush 1:0 dan boshlab 18 gangga setyapmiz. Gazliqnimi akeldik. Sizlar uchun arzon bo'lganini akeldik. Pokiz bo'lganini akeldik. Mavi, ma mashina 2019 ninki gezi bor. Mayoq kelayotgan ishtik mana. Ma to'ngligi bor. Ko'rdingizmi? Mana mashina chiqqan. Barmoq to'xtaladigan gaz qonunliq gezi bor, ha, mashinaniki. Kayinlar ko'rinadi, kayniga o'ta. Ma nechilik gaz ekan desa, bu 90lik gezi bor ekan. Mani 23 800 ga qo'ydi belinglar. Anandan keyin mavi oila mashina, mavi 600 mingda juma 600 minglik. Mavi oila mashinasi, mavi 2019 ning mashinasi, oila mashinasi, qo'lxo't chiqqan, to'nglik chiqqan qo'lxo'tning eng oliysi, ha, mavi. Buningdimi gaz bor? 80lik gaz bor. Mani 29 800 ga qo'ydi belinglar. Kimlikni sepirsa o'zingning nomiga sepirma. Men bek shalaqshib ketganini sotmadim. Ma Q4 2018 ninki maningda bo'lib qolsa 100lik gaz bor. Bumi 600 ni mangadigani 100 nechini mangan shu 120 130 hozirgi ko'ngli bo'lsa, lekin 600 mingda ishdan tushdi deydi, lekin biz ishdan tushganini ko'rib boqmadik, 700 ni mingibdi deydi haydayotganlar. Anandan keyin maninki ishchini ko'rsak, mana barmoq to'xtaladigan titin to'nglik chiqqan. Mushunda mashinalar. Haydab bo'ladi. Puli arzon bo'lg'achqa sizlarga chiqaryapman. Maning puli bo'lib qolsa, mavi 2018 ninki Kia Q4 100lik to'ngi bor. 600 da bir taraf bo'ldi deydi, bu bomba tutdi hamda qag'inni 600 bo'lsinmi 100 necha, ya'ni 400 nechani manga olaysizlar. 24 800 ga haydab olsanglar bo'la. Ma Lingpay, Yagirninki Lingpay. Maningda 70lik gaz to'ngi bor ekan, mana ma ko'rdinglarmi Lingpay, ha? Ma bu 2018 ninki mana ishini ko'rsat ukam. Mana ishini ko'ring ha. Mana hammasida ikki taldan ochiqish bor, hammasi ikki taldan ochiqish bor. Mana to'ngligi yo'q, lekin zidunxut qonunliq gezi bor. Mana 600 da bir taraf bo'ldig'ini, endi bu mashinaninki 600 da bir taraf bo'lganini hozir anglamadik. A 700 ni mingib o'tganlar bor ekan. Mayada lekin qanchalikni mangda ufqmadik, go'nglashu go'nglashuni man shu bu yoqda satmayman, mashina bejiram. Pishiq bo'lg'achqa 600 ni mangada dedik. 120 130 ashunda mangan. Maning puli bo'lib qolsa 23 800 ga 2018 ning mashina. O'zining oilasiga ishlatadigan do'stlarga masalan 5-10 yil yetidi bo'cha 600 ni mingib bo'lolmaysizlar. Unda jiqqa to'xtamay kirat atadiganlar menga o'tishi mumkin. Normal ishlatadiganlar unda mengib bo'lolmaydi. Mashunda arzon deganliginglar uchun arzon mashinalarni tep keldim. Har vaqt aloqa qilsanglar, tafsilini uqmoqchi bo'lgan do'stlar bo'lib qolsa, udilni telefon qiling. Tafsilotni men tushuntirib qo'yman. Olmaydiganlar avar qilmanglar, ala oladiganlar, ishonch qila oladiganlar aloqa qilsanglar. Xayr, xo'sh.